Assalomu alaykum. Hurmatli YouTube kuzatuvchilari, konteyner profillardan tom навес qurish xizmati. Hozirgi ishimiz Qashqadaryo viloyati Chiroqchi tumanida bo'lyapti. Xalq hashar yo'li bilan qabristonga навес qurishyapti ekan. Bu obyektimiz 34 ga 12,5 bo'lyapti. Ko'p turganlaringizdek 100% konteyner profildan kraskalangan holatda shoda qotish jarayoni ketyapti mana. Tunuka qotib tayyor bo'lyapti, Xudo xohlasa. Bu obyektimizni siliflari kronshteyni o'zi bilan bo'lgan. Oldiga tunuka fon qilinadi. Suv oldiga tushishi ko'rinmasligi uchun firmalarimiz orasi 1,5 dan qo'yilgan. Xudo xohlasa tunuka qotirish jarayonini ham bitgan holatini ham olamiz. Ko'rib turibsizlar. Tepadan ko'rinishini ham olamiz hozir. Yuqoridan ko'rinishi Amaki o'tchayu. Oshnam bilan qo'ymoqchi bo'lib turibdi, rasm gapirsan. Bo'lmaydi. Ha, mana. Ko'rib turganlaringizdek qizil rangga bo'yalgan tayyor. Profil reykalarimiz 9 temirdan baquvvat temir ishlangan. Fermalarimiz 8 dan bo'lgan. Ha, usta aka. Ha, kronshteyn tayyor o'zidan chiqarilgan. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, nomerlar qoldiramiz. Nasib bo'lsa, ertaga tunuka qotilgan holatida ham olamiz. Rahmat hammaga, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.